İnson o'ylaydi, men dunyoga keldim, dunyo meniki. Adashadi, dunyo hech kimniki emas. Biz bu yerga yashash uchun kelmadik, do'stim. Biz savob uchun keldik. İmtihon uchun keldik. Tuproqdan yaralib, tuproqqa qarab yuramiz. O'tkinchi saroyni go'yo abadiy deb quramiz. Boylik yig'ib, mansab yig'ib, ko'kni ko'zlaymiz. Lekin bir kun kafan kiyib, jimgina qolamiz. Bu dunyo senga berilgan bitta imkon xolos. Yashashing emas, amalingdir unga qiyos. Mol dunyo so'rama, u shunchaki qo'lning kiri. Qabrdagi birinchi kecha hayotning eng katta siri. Dunyo uchun kelmagansan ey odamzod, uyg'on. Har bir nafas berilgan imkon, har bir kun imtihon. Mol u davlat qoladi, ortingdan kelmas hech biri. Amaling javob berar kelganda o'sha qiyomat kuni. Biz musofirmiz bu yerda, bu dunyo vaqtinchalik makon. Yuguramiz tunu kun, nimaga yetmoq uchun. Kimningdir ko'nglini og'ritib yutmoq uchun. Unutma, bu sahna bir kun yopiladi baribir.